Asıl maksat Prezident Mustafa Tarap'ın ajratılan kreditler boyunca kısaca aytib o'tmoqchiman. Finansman tarafından beriladigan kreditlar. Eng birinchi boshlaganimiz 312 degan qarorimiz Prezidentimizdan 300 million atrofida kredit bera olamiz. Bunun 100 million atrofidan chekib biz grevsiz kredit beramiz. Qolgan 200 milliondan kredit so'raymiz. 7 yillik 22%dan. Endi o'sha qo'ng'irot Nukus rayonlarida Nukus shaharida qo'ng'irotga 22%dan. Endi 5 nega bo'lingan? 100 million atrofida olsangiz, to'liqsini bera olamiz. Ondan ham bizga qaraymiz turmaydi. Qanday nima shug'ullanasiz? Xizmat ko'rsatuv tarafini, ishlab chiqaruv tarafini. Har turli jinoiy ishni bera olamiz. Endi savdo bo'lsa, 1,5 yilda bera olamiz. 1,5 yilda 18 oyda qaytaramiz kerak. Savdo tarafi bo'yicha qachon zat olib sotsangiz 100 million atrofida grevsiz olib ketsangiz bo'ladi. Mana har bir shahar isbelma degan o'g'on 100 million atrofida kredit ajratamiz. Boshqa so'rovlar bo'lsa, qanday taqdim yuridik shaxs bo'lsangiz, 4 yil davomida налогga o'zingizdan отчетlar topshirasiz, hisobotlanasiz. Negiz firmaga tegishli. Hisobotimiz kerak, keyin faoliyat joyingizdan kadastr hujjatlarga сол ijara shartnomangiz kerak firma bilan notarar imaratdan berilgan. Aldi-sotdi shartnoma, zat asbob uslubiga mebel korxonaga kerakli zatlar olsangiz, shu firma bilan ta'minlash bilan neringiz kerak, dogoringiz kerak bo'ladi. Do'g'ri o'zingiz belgilaysiz, 100 millionga chekilgan, 50 millionga chekilgan, 100 dan yuqori. So'larga qarab biz ajratib bera olamiz. Birinchi, sizning negizda yurib chiqamiz. Aslında endi kredit istaymiz. Sportdan natijali o'tgan